Kecha soat 23. Da men sevgilim bilan oddiy kino ko'rayotgan edim. Lekin u menga bir savol berdi. Va keyingi 7 soat davomida men u haqida bilgan hamma narsam butunlay o'zgarib ketdi. Agar sizga aytsam, erkaklar haqida o'ylaganingiz noto'g'ri ekanchi. Va bugun men sizga bir ayol, mening do'stim Dilnozaning hikoyasini aytib beraman. U ham xuddi shu kechani boshidan kechirgan. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugun men siz bilan juda muhim, lekin kamdan-kam muhokama qilinadigan mavzuni baham ko'rmoqchiman. Bu mavzu erkaklar va ayollarning bir-biriga bo'lgan munosabatlari, ehtiyojlari va kutishlari haqida. Bilasizmi, psixologlar 2024 yilgi tadqiqotda shuni aniqladilarki, juftliklarning 67% bir-birlarining hissiy ehtiyojlarini to'g'ri tushunmaydi. 67%. Ya'ni har 3 juftlikdan 2tasi noto'g'ri yo'lda ketmoqda. Men bu masalani o'zimning tajribamda ham ko'rdim. Lekin bugun men sizga Dilnozaning hikoyasini aytmoqchiman. U 32 yoshli, professional dizayner va u o'z turmush o'rtog'i Jahongir bilan 5 yil munosabatda bo'lgan. Ularning hayoti idealday ko'rinardi. Lekin bir kecha hamma narsa o'zgardi. Dilnoza menga bu voqeani ertasiga ertalab, ko'zlari nafasda, qo'lida kofe bilan aytib berdi. Kecha Jahongir ish bitirdi, uyga keldi. Men unga, charchadingda, dam ol, dedim. U esa menga qarab jilmayib qo'ydi va dedi: "Men bugun seni hamma narsadan ko'ra ko'proq sevayotganimni his qildim." Oddiy gap, to'g'rimi? Lekin keyin Jahongir oshxonaga kirdi va kechki ovqat tayyorlay boshladi. Dilnoza hayron qoldi. Odatda u tayyorlar edi. "Men gap yo'q, o'zim qilaman", dedim. U esa: "Yo'q, bugun sen dam ol. Men bor narsani qilaman", deb javob berdi. Ovqatdan keyin Jahongir Dilnozani divanga o'tqazdi. Uning oyoqlariga yostiq qo'ydi va dedi: "Bugun biz hamma gap-so'zlarni qo'yamiz. Men seni tinglamoqchiman. Nima bo'lsa ham, ishingdan, orzularingdan, qo'rquvlaringdan, hamma narsadan." Va ular gaplashdilar. Soat 23. dan tong 5, gacha. Dilnoza menga shunday dedi: "Men 32 yil yashadim, lekin hech kim mendan bunday savol bermagan edi. Sen chindan ham nima xohlaysan hayotdan? Endi sizga savol, bu oddiy romantik kecha edimi? Yo'q. Bu Dilnozaning turmush o'rtog'i o'zining hissiy intellekti, emosional intelligensiyani ko'rsatgan payt edi. Psixolog Jochen Gottman 40 yillik tadqiqotida shuni aniqladi. Muvaffaqiyatli munosabatlarning 69% hissiy aloqaga asoslangan. Jismoniy emas, moddiy emas, hissiy. Jahongir nima qildi? Tingladi, gapirmadi, maslahat bermadi, to'xtovlari, faqat tingladi, gamxo'rlik qildi. Kichik narsalar orqali ovqat, yostiq, vaqt, xavfsiz muhit yaratdi. Dilnoza hamma narsani aytib bera oladigan joy, lekin mana eng qiziq qism. Dilnoza menga shuni tan oldi. Men hayotimda birinchi marta o'zimni to'liq tushunilgan his qildim. Va bu juda qo'rqinchli edi. Qo'rqinchli. Nega? Bu yerda men sizga yana bir ayolning hikoyasini aytmoqchiman. Marjonaning. Marjona 28 yoshda, o'qituvchi. U 2 yildan beri Rustam bilan uchrashgan. Ular juda baxtli ko'rinishardi. Instagramda mukammal suratlar, har hafta kino, restoran. Lekin Marjona menga shunday dedi: "Biz hamma narsani birga qilamiz, lekin men yolg'iz his qilaman." Qanday qilib? Rustam menga sovg'alar oladi, sayohatga olib boradi. Lekin u menga hech qachon savol bermaydi: "Sen qanday his qilyapsan?" Biz gaplashamiz, lekin u telefonda yoki televizor oldida. U meni ko'radi, lekin meniga qaramaydi. Bu yerda muhim farq bor, ko'rish va qarab turish. Jahongir Dilnozaga qarab turdi. Rustam Marjonani faqat ko'rdi. Harvard Business Reviews 2023 yilgi maqolasida shuni yozdi: "Zamonaviy munosabatlardagi eng katta muammo mavjudlik, presenti yo'qligi. Jismonan yonida bo'lish, bu yetarli emas." Keling, Dilnozaning hikoyasiga qaytaylik. O'sha kechadan keyin hamma narsa o'zgardi. Lekin siz o'ylagan yo'lda emas. Dilnoza menga 2 hafta o'tgach qo'ng'iroq qildi. Ovozi galati edi. Men Jahongirga aytdim. Men o'z biznesimni ochmoqchiman ekanligimni. Men 5 yildan beri bu haqda orzu qilganman, lekin hech kimga aytmagan edim. Va u nima dedi? Dedim men. U dedi: "Men bilardim. Sen har safar dizayn loyihasidan so'zlayotganingda ko'zlaringda alanga ko'rardim. Nega kutding?" Dilnoza yiglab yubordi. Yaxshi hissiyotdan. Lekin keyin qo'shimcha narsa bo'ldi. Jahongir unga dedi: "Men seni qo'llab-quvvatlayman. Lekin bir shartda,
sen o'zing qaror qabul qilishing kerak. Men sening uchun hal qilmayman. Men yonidaman, lekin yo'lingni sen tanlaysan. Bu haqiqiy sevgi. Nazorat emas, tutib turish emas, balki qanotlaringni ochishga ruxsat berish. Endi sizga ba'zi qiziq faktlar. Tadqiqot 1. Kaliforniya universiteti, UTLA 2024-yilda 5 juftlik ustida tadqiqot o'tkazdi. Natija, kuniga kamida 20 daqiqa chinakam suhbat, telefonsiz, televizorsiz qiladigan juftliklar 4 barobar baxtliroq qanday kun o'tdi? O'rniga, bugun eng yaxshi qisming nima bo'ldi? deb so'rashning o'zi munosabatlarni 40 yaxshilaydi. Tadqiqot 2. Psixolog Dirsuy Johansson, Love Sense kitob. Bida yozadi, biz jismoniy yaqinlik uchun emas, balki hissiy xavfsizlik uchun munosabatlardamiz. Agar odamga ish yo'qotsa, kasallansa yoki xafa bo'lsa, siz yonida bo'lasizmi? Mana bu haqiqiy savol. Men bu fikrni Dilnozaga aytdim. U javob berdi. Aynan. O'sha kecha Jahongir menga eng katta sovg'ani berdi. Vaqtini, diqqatini va xavfsizlikni. Men bilardim, u hamma narsani tinglar va hukm qilmasdi. Agar bu hikoya sizga tegdi bo'lsa, pastda like bosing va menga kommentda yozing. Siz hissiy yaqinlikni qanday yaratdingiz yoki yaratmoqchisiz? Har bir kommentni o'qiyman va javob beraman. Va albatta, subscribe qilishni unutmang, chunki keyingi videoda men sizga yana bir ayolning hayot o'zgartiruvchi hikoyasini aytaman. Uchrashguncha, do'stlar, esingizda bo'lsin, hissiy aloqa bu tanlov va bu tanlovni har kuni qilish kerak.